Hop, mobiliga tetradiskus bermoqchiman. Qanaqa beraman? Stakanga mana shunaqa tetradiskusga suv quyib olaman-da. Sababi mobili tepadan uncha-munchaga ovqat yemaydi. Mana shu holatda aralashtirib to'kib yuboraman. Shunaqa to'kkan paytim hamma yem suvning ichiga kirib ketadi, pastga tushadi. Mana filtrlar o'chirilmagan, skimmer ham o'chirilmagan. Hammasi ishlab turibdi. Mana shunaqa holatda beraman, o'zi terib yuboradi. Suvga bo'ktirib qo'yib bermayapman. Hozir suv quydim-u, srazu to'kib yubordim. Suvni qolib ketsa bo'lmaydi, ovqatda mazasi chiqib, anaqa ovqat bemaza bo'lib qoladi. Baluli ham yemaydi mana. Hech qaysi filtr o'chirilmagan. Ma'lum o'zi terib yubordi mana. Mana shunaqa porsiyadan 2 ta yo 3 ta bersam, bir kunlik porsiya yetadi, bir kunlik demak, ertalabki bo'lsa, ertalabki porsiyasi yetadi. O'zi bularga kuniga bir mahal ovqat berishga harakat qilaman. Ko'p ham bermayman. O'sha bir mahal berganda ham shu bir kunlik qorni to'yadigan qilib beraman. Hozir bularga yana xuddi shunaqa porsiyadan bitta yeyishiga qarab 2 ta beraman.